Assalomu alaykum, sizlar bilan Mijon Botirali. Bozor narxlari kanalda ko'rish turganimizdan juda ham xursandman. Hurmatli obunachilarimiz va bizni muntazam kuzatib boruvchi obunachilar va YouTube ishqibozlari, sizlar bilan bugungisi biznes bo'yicha bo'ladi. Lavash va gamburger bizneslar, fast food to'liq bu dastlabki biznes, to'lig'ini hech kimga tushgan hammasini qo'ldan kelgancha hozir obzorini qilamiz. Kanalda yangi bo'lganlar like va podpisa tugmasini bosib qo'yinglar. Ekraningizda o'ng tomonda qizil podpisa tugmasi bor. Bemalol bosib qo'yishlaringiz mumkin. Telefon nomerlarini aloqaga tayinli qilib qo'yaman. Maslahat so'rab va zakaz qilishlaringiz mumkin. Dastlabkasi bor. Bo'lmasa qani videoga ketdik. Xo'p, mana boshladik videolarimizni. Fast food biznesi. Xo'p, bu Akva biznesi ponni chiqarilgan. Atrof temirdan Akva oynada qilib chiqarilgan. 2 metrga 3 metrga shunaqa 2ga 3 3dan oshiqroq, 2dan oshiqroq to'shning nimalarni bilmayman. Mana narx-navolarni ham chiqarib olamiz. Lavash, cheeseburger hammasidan bor. Narxlari arzonroq, o'tdilar mana 6000, 7000. Bemalol bu videoga olayotgan joyimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Foto aynalar ko'rsatadi. Xo'p, bu butkamiz yasalish jarayoni balonli bo'lgan, oyoqlari bemalol joyidan jildirsangiz bo'ladi. 3-7 saboy dastlabkasi bu. Nimalari ketgan, hammasini oldin ichkariga kirib ham bir qator syomka qilamiz. O'sha nima apparaturalar, nima-nima. Hozir bu yerda hamma yo'q bor. Lavash, non kabob, qo'tdi, doner, qo'ni, hammasi xuddi bo'lichka hammasidan bor. Big Max mana. 3-7 burger tashlaqda dastlabkasi bor. Tashlaq hokimiyatidan 100 metr o'tganda chap qo'lda Moykani oldida mana Moykamiz bor. Moykani ro'parasida Vetapteka syomkasi chiqqanmi? Vetaptekani oldida turibdi. Xo'p, ichkariga kiramiz, bo'lmasa nima-nimalar ketgan. Qanday anaqalar bo'ladi. Mana orqa tomoni fonni profilda yasalgan bu. 5.5 million ketibdi. Tayyor polli bo'lgan idishini o'ziga tepasi tuniga to'l. 5.5 million balonli bo'lib, atrofi akva emas, baqvatroq bo'lib, bunaqadan bo'lgan mana profilda. Bu yerga ledlar qo'yilgan, hammasi kechqurun yorug' bo'lib ana qilar. Ha? Chaqiryapsanmi? Ya, olmay qo'y. Xo'p, mana ichkari ko'rinishimiz. Aka, buni nomi nima buni? Kostur. Mana shepo. Fosfor? Nomi nima buni? Na shepo. Fosforimi bu? Puli nechta pul buni? 180 dollar. 180 dollar fosforimiz. Buni nomi nima bu? Bu kotlet kalbasalar qo'g'iraydim. Ha? Izgara. Izgara. Bu ana lavash, shourmalar, go'shtni ilib yeydi, ona. Go'shtni endi yeyish. Go'shtni endi yeyish. Nech pul bu? 2200 dollardan. 2200 dollardan bilan bu. Bu tunukachilar yasatgansizlar-a buni? Aha. Bitta, ikkita, uchta. Ha, havo tortadigan motor. Motor tortganing o'rnatamiz. Bu yozgan, hozir qishda. Ha, motorcha qo'yishdi. Motorcha qo'yiladi. Bu elektriski gazdan. Bu elektrik. Lavashki gazdan bo'ladi. Bu ham elektriski. Ha, gaz. Bu gazmi bu? Gazmi? Gazmi elektriski? Ha, elektriski. Bu gazda propan, oqma gaz liboyiga tushaveradi. Propan. Aha. Bu shorma nonlari bo'lishga, kabob nonlari bo'lishga. Zvezdiy salat hammasida bo'lyapti. Shepovarimiz o'tiribdilar endi. Bu qo'shimcha bunaqa texnika qo'yish kerak bunga. Ha, u endi bu narsalar sizga bergan. Aha. Faqat dastlabki kofe idishlarimiz hammasi. Xuddi ular 6000, 7000, lavashlar 15000, katta kichigi. Ha, kofe idishlar olibdi. Jo'fe idishlar ham savoydi. Qo'pollari ham bor. Bo'ldi. Qo'pollari o'zi ulgurcha narxda o'tdi, tushunmaysizmi? Chiqatda yo'q narxda. Hozir 15 xil narsalar bor hozir. 15 xil shourma, non kabob hammasi bor. Bu aket shourma non nechta pul? Kir chiqishi? 2.5 ming chiqadi. Xuddi bo'lishgasi yumaloq. Ha, misin chiqa. Lavash xamirichi? Misin. Lavash xamiri ham misin, xuddi degan misin. Ana gam nimani kichi uzunchoq bo'luchki? 1800. 1800 kichkinasichi? Misin. Kichkinasi misin, koptasi 1800. Aha. Bo'lcha hammasi bo'lib o'rtacha 1000 dollar tepasida instrument ketgan. Bu yerda 5 litrlimi 6-7
7 litrli 608 litrlik su qaynatadigan tifa alamiz. Oyoqdagi polllar bo'lgan. Katta yo'lda bo'yiga qo'yib, sizlar ham xudo xolasa bemalol boshlashinglar. Aka nomeringizni qo'yib beramiz. Sizlar Adamjon shepovimiz Rossiyada, Ukrainada ishlab kelganlar. 30 xil ovqatni bilar ekanlar. Ma'lumotlar beraverasizmi? Telefon qilib shu biznes qilmoqchi bo'lganlarga qo'ldan kelgancha maslahat beraverasizmi? Aka nomeringizni qo'yib bersiz. Qo'llardan kelgancha pulni hamma o'g'lar beriladi. Bitta xanjarlari bor edi. Xanjarlarni olib qo'yishib chek. Bu go'shtni qachon yilasiz endi? Kechirasiz, odam ko'paygan mana. Ha, kechir opa. Sabo'da kechib qaytdi endi sizlarda. Do'g'olasi joylarini ham qilishyapti. Bemalol qo'ldan kelgancha mahsulotlar beradilar. Nechta instrument ketgan, nechta tayyor bo'lgan. Ay, dastavka qilsanaynam. Tashlab ma'lumot bo'yicha dastavkalari bor. Nomerlaring xuddi ulardan. Nomerlarni qo'yib beramiz. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Sizlar bilan Mijon Modir Aliyev bo'ldi. Biznes bo'yicha ma'lumotlar keyingi video nima haqida ma'lumot chiqmoqchi bo'lsa, o'shani kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Videoda kamchilik xatolar bo'lsa, oldindan hammalaringga uzr so'raymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ekranlarning o'ng tomonida qizil pachkasi tugmasi bor. Bosib qo'yib, bizni birinchi oxirga chiqqan videolarimizni ko'rib borishingiz mumkin. Qo'llab-quvvatlagan hammalaringga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.